Blenderda bitom maydalab ko'ramiz. Fransuz brendining DSP professional blender nabori blender bozoridagi o'yin qoidalarini o'zgartira oldi. Uning kuchli va chidamli motori bemalol tosh va betonlarni ham maydalab yuborishga kuchi yetadi. Blender naborining dizayni juda vajohatli va o'z vaqtida ko'zga yoqimli ishlangan. Uning kolbasi sinmaydigan, issiq va sovuqqa chidamli tritan materialdan ishlangan. Pichoq motorlarini birlashtiruvchi qismlari esa metalldan yasalgan. Blender 3 funksiyali, 3 litrli blender, kokteyl va smuzilar uchun, 1 litrli chopper, go'sht va sabzavotlarni qiymalash uchun, 500 grammli kofemolka, har xil giyohlar, zira, murch va talqon qilish uchun. Fransuz brendi ostida ishlab chiqarilgan 750 ming 800 ming sotilayotgan aynan shu blender naborimizni chegirma datiga 479 ming so'mdan sotib olishingiz mumkin. Bozor bo'lsagi har doim eng yaxshini tavsiya qiladi.